Hammaga assalomu alaykum. Avvalo, aynan shu judayam ko'p insonlar hozirda o'sha ekofaol fuqaro platformasiga kira olmayapti. Aynan shu shu platformaga kirishni hozirgi videoda o'rgataman. Buning uchun o'sha Play Marketdan ekofaol fuqaro degan yozuvni yozsangiz ostidan chiqadi. Uni tortib olganingizdan keyin OwnID degan tugma bor. Hozirda ko'rinib turibdi sizlarga. Aynan shu OwnID tugmani sizlar my.go.uz ga kirgansizlar. Aynan shu my.go.uz ga kirgan login parolni o'sha OwnID ning ustiga bossangiz to'g'ridan to'g'ri saytga olib o'tadi. O'sha saytdagi shu login parollaringizni yozganingizdan keyin kirishni bossangiz avtomatik sizni yo'naltiradi. Xuddi shu tarzda yo'naltirilgandan keyin sekin sizni ma'lumotlaringizni aniqlaydi, tahlil qiladi va ma'lumotlar to'g'ri bo'lgandan keyin ekofaol fuqaroga to'g'ridan to'g'ri kirish amalga oshiriladi. Auto-identifikatsiya kutilmoqda deb turibdi va muvaffaqiyatli, pastdagi o'rtadagi yozuvni ko'ryapsizlar, muvaffaqiyatli ma'lumotlar yuklanmoqda deb turibdi. Endi hozir kiradi. Mana ekofaol fuqaroga kirdi. Endi bu joyda o'sha o'zini ballarini to'plab, keyinchalik uni ballarini o'sha mablag' ko'rinishga o'tkazsa bo'lsa kerak. Menimcha shunaqa deb o'yladim. Lekin hozirda bu to'g'ridan to'g'ri shu qadamlarga pul bermas ekan. Shunisi bor. Hammaga rahmat.